o'zimiz uchun nima qildik dinimizni ozdirib dunyomizni semirtirdik axloqimizni eskirtirib buyum va liboslarimizni yangiladik bittamiz yonboshlab bemalol birovni molini yeydigan bo'ldi taomlari zo'rlik bilan tortib olingan xizmatchini haqini bermasdan ishlatgan haqsiz ishlatgan nordondan so'ng shirinni sovuqdan son so'ng issiqni qurug'idan so'ng ho'lini talab qilgan hatto to'yib ketganidan tovush chiqarib kekiradigan so'ng hazmi taom talab qilib ovqat ustiga ovqat qiladigan هزمت آم استی گه هزمت آم یهی گه بود.